assalomu alaykum azizlar mana dtm the ikki ming yigirma fizikani dinamika statika mavzusini yechimini boshlaymiz ho'p birinchi <coughs> eng birinchidan en nima deyapti mana birinchida de, hajmi v teng nol butun yuzdan uch metr kub bo'lgan marmar tosh m teng sakson bir kilogram massaga ega ho'p uning zichligini toping ro bo'ldi bilasizlar buni ro teng m taqsim v shunday bo'lasizlar javob tayyor Xo'p, 2700 ming yetti chiqadi keyingisi ikkinchi ikkinchi biroz kamchiligi bor ozgina idishga m teng ikki butun kerosin sig'sa deyapti kerosinni hajmi qancha deyapti va kerosinni zichligini bizga bermagan afsuski kerosinni zichligini endi men o'zimcha 800 kilogram taqsim metr, yani, e, metr kub deb oldim endi har xil zichlikka ega bo'lgan kerasim borda to'g'risi ochiqchasi v teng so'roq ya'ni v teng m taqsim ro bo'ladigan bo'lsak ikki butun to'rtni mana bunga bo'lsak nol yo nol butun mingdan uch kilograм metr kub chiqadi bu degani uch litr degani litrdan metr kubga ya'ni bir litrimiz bir litr 10 darajasi minus uch metr kub buni bilasizlar ho'p keyingisi endi keyingi uchinchi qiziqarli savol ega parafin alyuminiy va mis sharlarining massalari teng e'tibor bering massalari teng qaysi birining ten. birinin og'irlik kuchi kattaroq og'irlik kuchi mj bo'ladi bilasizlar e? massalari teng bo'lgandan keyin mjga qo'yamiz bir xil bo'ladi demak hammasiniki bir xil bo'ladi to'rtinchi yer quyosh atrofida aylanma orbita bo'ylab harakatlanmoqda bu harakat nechta kuch ta'sirida amalga oshadi bir dona kuch ta'sirida amalga oshadi quyoshning yerga tortilish kuchi ta'sirida tushunarlimi agar quyoshning yerga tortilish kuchi bo'lmaganda quyosh yer shu to'g'ri chiziq bo'ylab surib suribdi mana mana misolan quyosh turibdi mana bu yerda yer agar yerni tortish kuchi bo'lmaganda nima bo'ladi yer ketdi o'sha yoqqa qarab tushunarlimi ana shunaqa gaplar anavi markazdan qochma kuch ham bor ikkita kuch bo'ladi demanglar iltimos ho'p keyingisi hop beshinchi beshinchida mana unaqa ekan mana dumaloq keyin mana bu yerda s nuqta deb qo'ygan va o'sha ipni bizlar vertikal tekislikda aylantirib turgan ekanmiz mana vertikal tekislikda aylantirib turibmiz va mana shu yerga kelganda jismning og'irligi qayoqqa yo'nalgan deyapti og'irlik bilasizlar qayeqqa yo'naladi jismni osmaga yoki tayanchga ko'rsatadigan ta'siri bo'ladi ya'ni osmani qayerqa tortadi mana shu yerga kelganda mana bu yoqqa qarab tortadimi ya'ni bu yerga kelgandachi bu yerga kelganda bu yoqqa qarab tortadi bu yerga kelganda markazdan mana bu yoqqa qarab tortadi va hokazo ketaveradi o'sha tortadigan yo'nalishi og'irligi bo'ladi jismning osmaga yoki tayanchga ko'rsatadigan ta'siri deymizku demak s nuqtada mana shu bo'ladi ekan yo'nalish demak b javob bo'ladi tushunarlimi b javob keyingisi oltinchi j debdi to'qqiz butun sakson bir metr taqsim sekund kvadrat bo'lsa buni santimetr taqsim metr kvadratga santimetr taqsim sekund kvadratga o'tdi bir metr degani nechi santimetr bo'ladi yuz bo'ladi

bir ikki uch to'rt besh bir ikki uch to'rt besh olti yetti sakkiz to'qqiz o'nta katak ekan mana 10 o'nta katak qilishga harakat qilaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. ana demak mana bu mana bo'yab tashlaymiz mana shunday qilib bo'ldi demak buyoqdan uch katak mana shu yerda nima turibdi tayanch turibdi mana bu yerda jism turibdi mana bu jismni massasi m teng 12 kg ekan shu holatda to'sin muvozanatda turgan bo'lsa sterjenning o'ng uchiga ha, bu kechirasizlar buning massasi 12 kg emas ekan rasmda 12 kg massali sterjen debdi sterjenni massasi 12 ekan qayerda bo'ladi uni massasi bu yerdan bu yerdan bu yerda o'rtasida deymisan, massa markazida bir ikki uch to'rt 5 besh katakdan pastga yo'nalgan bo'ladi chunki o'rtasi bo'lishi kerak общий o'n katak bo'lsa besh katakdan pastga ana shu mg bir yuz yigirma neuton bo'ladimi shunda o'n ikki kilogramm bo'lsa endi mana bu yukning massasini topishim kerak yukni massasi qanday bo'ladi mx j degan kuch yo'naladi va o'sha mx massani topishim kerak endi qarang ikkala holatda ya'ni bu buyoqqa aylantiruvchi moment hosil qilyapti bu şu, bu yoqqa aylantiruvchi ana shu ikkita moment teng bo'lsa mana bu mkni hosil qilayotgan momenti bilan narigi moment teng bo'lsa muvozanatda turadi emix j kuch hosil qilyapti mx momentni mana shu kuch nechta katak uch katak ya'ni uchta uzunlik birligi deymizda m momentni mana bu mj degan kuch hosil qilyapti yelkasini uzunligi mana moment degani kuchning shu kuch yelkasiga ko'paytmasi kuch yelkasi degani kuch chizig'idan aylanish o'gigacha bo'lgan eng qisqa masofa mana eng qisqasi ikki to'g'rimi mana unaqa qilib olib kelishim ham mumkin endi man eng qisqasini olishim kerak ikki jlar ketdi mx deganimiz ikki m taqsim uch mana bu massasi o'n ikki kilogramm edi o'n ikkini uchga bo'lsam to'rt to'rt sakkiz kilogramm ekan ana bu yukni massasi keyingisiga o'tamiz <laughs> to'qqizinchida chizmali ekan mayli chizib olaman endi mana qaranglar mana shu yerda ipga osib qo'yibmiz xodani bir uchini xodamiz bir ikki uch olti kataklik olti katak bir ikki uch to'rt besh olti debz endi yani, teng bo'ldi deb tasavvur qilavering demak mana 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 ho'p endi ikki katak bu yoqda nima qo'yib qo'yibmiz tayanch qo'yib qo'yibmiz mana bu yerda taranglik kuchi ni topib berish kerak agar mana bu xodani massasi 12 kg bo'lsa xoda 12 kg ekan qayerda 1 2 3 3 ketakdan pastga yo'naladi 3 ketak, 3 ketak, ya'ni massa markazi mg teng 120 yuz bo'ladi to'g'rimi 12 kg bo'lsa j ga ko'paytirsak 120 yuz demak endi qarang mana shu taranglik kuchini topishim kerak bu bu yoqqa qarab aylantiradigan yani, moment hosil qilyapti mana bu esa bu yoqqa qarab aylantiradigan mana bu teskari aylantiryapti bu bu yoqqa aylantiryapti Ya'ni soat strelkasi bo'yicha aylantiryapti bu t mana bu teskarisiga endi ikkala moment tenglashim kerak ya'ni t ko'paygan nechta katakda hosil qiladi? 1 2 3 4 mana tayanchgacha bo'lgan eng qisqa masofa mana shu 4 ta katakda hosil qiladi. to'g'rimi mana bunisichi m j ko'paygan bitta bitta kattakda hosil bo'ladi t teng mg j taqsim to'rt ya'ni bir yuz yigirma bo'lingan to'rt o'ttiz neuton ekan tami ana keyingisiga o'tamiz man bir doskani o'chirib olay ho'p ana bahonada chizmani ham chizib oldim mana shunaqa chizma berilgan ekan hop mana shu holat bu yerda m bir to'rt kilogramm m ikki olti kilogram f bir kuchimiz qirq neuton f kuch qanday bo'lsa mana shu sistema muvozanatda turadi deyapti shunaqa shart qo'yilgan bizlarga demak endi bu nima bo'lishi kerak bu yoqqa yana qanday kuch bor m bir j degan ya'ni mana bu yukning og'irlik kuchi bor ikkinchidan mana bu yukning og'irlik kuchi bor bu yoqda m ikki j har ikkala tomonga ta'sir qilayotgan kuchlar teng bo'lganda bu sistema muvozanatda turadi ya'ni f bir plyus m j kuch bir tarafga ta'sir qilyapti ikkinchi tomonga f ikki plus m ikki g kuch ta'sir qilyapti f ikkini topish uchun ana f bir plyus m bir g minus m ikki g tamom f bir degani qirq plus m bir uh, g m bir ham qirq bo'larkana mana m birj minus minus m ikki g oltmish demak 20 neuton kuch yetarli ekan f 2 ikki yigirma bo'lsa muvozanatda turar ekan keyingi uchinchi uch üç kilogram massali jismga deyapti o'n uchinchi m teng uch kilogram massali jismga a teng to'rt metr taqsim sekund kvadrat tezlanish bizar hammasini ishladiku bir ikki uch to'rt besh olti yetti ha ishlamiiz tashlab ketdimmi qaysidir deb o'ylanib qoldim jad tezlashib ketib qoldik osonmikan bu ikki ming yigirma ho'p demak a teng to'rt metr taqsim sekund kvadrat tezlanish beraoladigan kuch olti kilogram massali jismga m ikki teng olti kilogram massali jismga qanday tezlanish beradi a ikki so'roq o'sha kuch deyapti ya'ni bir kuch biror bir kuch bor ekan o'sha kuch uch kilogramm massali jismga to'rt tezlanish berar ekan to'rt metr taqsim sekund kvadrat endi o'sha kuch 6 kilogramm massali jismga qanday tezlanish beradi deyapti ya'ni bu holatda o'sha kuchlarni tenglaymiz m 1 a 1 bo'lsa bu ikkinchi tomondan m ikki a ga teng Tushunalim? ana tengladik a ni topamiz m 1 3 ko'paygan 4 teng m 2 6 ko'paygan a ikkimiz a A2. ikki a ikkimiz demak 2 metr taqsim sekund kvadrat ekan ana shunaqa Kengisi 16 16 endi chizmasi juda yam sodda u darrov chizib olaman muammo emas demak mana shunaqa bo'lib turibdi blok bor mana bu yerda va blokdan bittasi yerga bog'langan mana va mana bu yerda nima'b turibdi bitta yuk turibdi mana mana shu yerda ipning taranglik kuchini topishim kerak shekilli taranglik kuchi o'ttiz olti neuton ekan taranglik kuchi o'ttiz olti neuton bo'lsa har ikkala tomonga teng bo'linib ketadida bu taranglik kuchi bu buyogda mana masalan mg tortib turgan bo'lsa bu yog'iga ham o'sha mj tortadida mana tushunarlimi va ikkala o'sha mglarning yig'indisi bitta taranglik kuchiga teng bo'lsa muvozanat holatda turadi ya'ni ikki mg bu yerda teng bo'lishi kerak taranglikka shunda bizdan og'irligini toping deyaptimi demak og'irligi buyog'i o'n sakkiz neuton buyog'i o'n sakkiz neuton demak buning og'irligi o'n sakkiz neuton bo'ladi tushunarlimi mg teng o'n sakkiz neuton tushunarlimi bu oddiy narsa bu keyingisi 17. 17. 100 yetti yuz gramm massali jism deyapti de. m teng nol butun o'ndan bir kilogram massali jism nol butun to'rt radusli er teng nol butun o'ndan to'rt metr radiusli aylana bo'ylab harakatlanmoqda aylanish tezligi v teng 20 metr taqsim sekund bo'lsa yetmish ikki kilometr soatni metr taqsim sekundga o'tkazdik bo'ladigan bo'lsa markazdan qochma kuch toping deyapti deyap deyap de. f teng m v kvadrat taqsim r bo'ladi massa 0.1 v ni kvadrati 400 taqsim r Mana yani, r r kichkina r yozaylik yozaylika bu yerda kichkina yozamiz. markazdan qo'shma kuchni formulasi bilasizlar o'zingiz. nol butun o'ndan to'rt buniga bo'lsa ming mingni nol butun birga bo'ysam yuz neuton chiqib qolyapti ekan tamom keyingisi 19 19 Uh, a teng uch metr taqsim sekund kvadrat tezlanish bilan ko'tarilayotgan liftning shiftida deydi shiftida m teng uch kilogram massali uh, yuk osilgan yukga ta'sir etuvchi barcha kuchlarning teng ta'sir etuvchisini toping yukka ta'sir etuvchi barcha kuchlarning teng ta'sir etuvchisi natijaviy kuch natijaviy kuch em massali jismga a tezlanish beradigan kuch tushunarlimi natijaviy kuch bu m massali jismga a tezlanish beradi neutonning ikkinchi qonini bo'yicha tushunarlimi bo'ldi m a jami 9 nyuton ana unaqa e, bir balo bir balo birbalo qilib tashlamaymiz e ho'pmi ho'p keyingisi yigirma ikki lift 1.5 yarim metr taqsim sekund kvadrat tezlanish bilan e, tushmoqda Xo'p, 22. E, lift a teng bir butun o'ndan besh metr taqsim sekund kvadrat tezlanish bilan tushmoqda bikirligi ya'ni ko teng besh yuz to'qson besh nyuton taqsim metr bo'lgan yukli prujina lift shiftiga osilgan bo'lib bir santimetrga cho'zilgan ya'ni delta miz yoki delta k yoki delta l farqi yo'q bir santimetr bo'lsa nol butun yuzdan bir metr bo'ladi yani, to'g'rimi ana prujina osilgan prujinaga osilgan yukning massasini toping deyapti mana liftni shiftiga qandaydir bir prujina osib qo'yganmiz mana shunaqa purjinaga esa yuk osib qo'yganmiz va liftning o'zi mana liftning o'zi bir yarim tezlanish bilan tushib kelyapti mana bir yarim metr taqsim sekund kvadrat tezlanish bilan pastga tushib kelyapti mana bu m massali jism an u bk tushunarlimi ana endi pastga tushayotganda mana buning og'irligi nima bo'ladi og'irligi m j minus a bo'ladi a tezlanish bilan pastga tushsa to'g'rimi ha bilamiz buni juda ham yaxshi o'sha kuch ta'sirida mana bu prurjina cho'ziladi ya'ni mana shunga ta'sir qiladi ya'ni elastiklik kuchini o'sha hosil qiladi k delta x tushunarlimi ana mni topsak m teng k delta x taqsim j minus a j ni to'qqiz yuz sakson birdan oling dematimi bo'ldi u ko deganimiz 595 595 to'qson ko'paygan delta x deganimiz 0.101 butun bo'lingan j dan ani ay o'ndan bir yarimni ayorsak sakkiz 8.5 sakkiz yarim mana shuni hisoblab qo'ysangizlar bo'ldi odam guliston gramda topish kerak ekan uni ham u ham gramda chiqish kerak ekan menimcha. to'rt yuz grammlar chiqib qoladiyu yo'g'e ishqilib besh yuz qanchadir gramm yulduz kalkulyatorni bib tur hozir hisoblaymiz mana ho'p besh yuz to'qson besh besh butun to'qson besh deylik besh butun to'qson besh bo'lingan sakkiz yarim nol butun yetti yetti yuz gramm chiqarekan shunda tushunarlimi kalkulyator kerak bo'lsa demak mana shunaqa tamom endi doskani o'chiramiz keyingi masalani ishlaymiz xo'sh keyingi masalaga o'tamiz yigirma 23. yigirma uchta nima deyapti de ekan yigirma uch ho'p nuqtalar o'rniga mos ravishda to'g'ri javobni toping deyapti massasi mana 30 kilogram bo'lgan jism f teng 90 neuton kuch bilan gorizontal yo'nalishda tortilmoqda agar jism va tekislik orasidagi ishqalanish koeffitsiyenti 0.3 bo'ladigan bo'lsa e, bo'lsa u debdida nuqta nuqta u yog'i endi buni o'zimiz ko'ramiz oldin qani mana unaqa qilib jismni tortishyapti mana mana yoqqa qarab mana f kuch orqaga ishqalanish kuch ta'sir qiladi mu mg, to'g'rimi mana oldin ni hisoblab ko'ramiz miu deganim 0.3 ko'paygan m deganim 30 ko'paygan j o'n jami 90 nyuton chiqadi demak miu mj ya'ni ishqalanish kuchi 90 neuton ekan bu yoqqa ham 90 neuton kuch qo'yyapti jismga ta'sir etuvchi natijai kuchi nima bo'lyapti 0 bo'lib qolyapti bu yerda ya'ni bu yoqqa ham 90, bu yoqqa ham 90. tushunarlimi Natija kuch 0 bo'lsa jism tinch turadi yoki tekis harakat qiladi bo'ladi Newtonning birinchi qonuni jismga hech qanday kuch ta'sir qilmasa yoki teng ta'sir etuvchi kuch 0 bo'lsa u tinch turgan bo'lsa tinch turadi tekis harakat qilayotgan bo'lsa tekis harakat qilib ketaveradi 24 to'rt ana lift harakatlana boshlagach ichidagi 20 neuton og'irlikdagi yuk 22 ikki bo'lib qoldi deyapti mana o'zi lift harakatlana boshlagach ichidagi yigirma neuton og'irlikdagi o'zi mjs yigirma nyuton ekan keyin yigirma ikki neuton bo'lib qolibdi og'irligi yigirma ikki nyuton ho'p endi nima bo'lgan og'irlik ortishi uchun nima bo'lishi kerak lift yuqoriga qandaydir tezlanish bilan harakat qilishi kerak o'sha qanday tezlanish bilan qayoqqa harakatlangan deyapti lift yuqoriga tezlanish bilan harakat qilsa qo'shimcha bosuvchi kuch paydo bo'ladi buni o'tganmiz p teng m plus e m a bo'ladi to'g'rimi mana hisob kitob qilamiz p deganim 22 e teng mana bu 20. E -ma, massasi nima no bo'ladi shunda e mg 20 yigirma e bo'lsa mni o'zi 2 kg bo'ladi 2 ko'paygan a bu yoqqa o'tsa a teng 1 metr taqsim yigu kvadrat tezlanish bilan yuqoriga bo'ladi yuqoriga d javob yani, endi 25. 25. yigirma chizib e tashlayman buni ham mana qaranglar har bitta katak ikki neutonga teng deb qo'yibdi keyin mana e'tibor berib qarasangizda mana bu kuch bilan bu kuch teng bu kuch bilan bu kuch teng bo'lyapti mana mana bu kuch bilan bu kuch teng qaranglar mana bu yog'i ham ikki katak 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 demak bu kuch bilan bu kuch teng degani demak bu kuchlarning uchun nol bo'lib ketadi bir birini yo'qotib yuboradi kompensatsiyalab ketadi endi bu kuch ham ikki neuton bu kuch ham ikki bo'lyapti mana e'tibor berib qarasangizlar demak bu bilan bu o'zini yo'qotib yuboradi ya'ni kompensatsiyali natijai nol bo'lib ketadi va bir dona kuch qoladi pastga ikki nyuton degan ikki neuton pastga d javob tushunarlimi yigirma yetti ho'p mana bunaqa buni ham darrov cho'zamiz hop bu yoqqa f bir kuch bilan tortayotgan ekan yana bu yoqqa f ikki kuch bilan tortayotgan ekan mana endi mana shu holatda f 1 imiz. f 1 nechchi bo'lyapti Xo'p. Ya. Yeah. ha F2 kuch qanday bo'lishi kerak deyapti ha bo'l, bo'l. f 1 imiz 20 neuton ekan f 2 imiz qanday de bo'lsa deyapti qanday de bo'lsa bu muvozanatda turadi mana shu holatda endi mana buni radiusi R2 debdi to'g'rimi R2. mana bu radius R1 debdi endi ikkala kuchning hosil qilayotgan momentlari ya'ni m 1 m 2 ga teng bo'lsa ana shunda muvozanat qaror topadi to'g'rimi m 1 momentni qaysi kuch hosil qilyapti f 1 kuch hosil qilyapti qanday masofada mana man, bu aylanish o'qi mana mana shu nuqta atrofida bu g'ildirakmi bir narsa aylanadi xullas shkifmi man. Xo'p, mana demak qanday yelkasi qanday ekan er bir ekan yelkasi m 2 f 2 kuch hosil qilyapti m 2 momentni qanday aylanish nimasida yelkada kuch yelkasida er ikki yelkada ana bo'ldi endi bizda aytib qo'yibdi er bir ikki er ikkiga teng deb qo'yibdi er bir ikki er ikkiga teng masala sharti bo'yicha mana buni o'rniga ikki er ikki yuboraman yigirma ko'paygan ikki er ikki teng f ikki ko'paygan er ikki er ikkilar ketdi f ikki teng qirq neuton bo'lishi kerak ekan ana yigirma sakkiz yigirma sakkiz boya ishlagan bundan oldingi mavzudagiga o'xshar ekan. x teng at kvadrat qonuniyat bo'yicha harakatlanyapti e, ekan tezlanishi xullas massasi m bo'ladigan bo'lsa deyapti massasi m bo'ladigan bo'lsa unga ta'sir qiluvchi kuchni toping e, deyapti kuchning o'zgarishi kuchnia xullas e, F ni e, toping deyapti f teng m a bo'lishi kerak o'zi lekin a deganimiz mana bu yerda aga teng emas bu a bu nima deb o'tgan boyagi bundan oldingi videoda ham aytdim a bu shunchaki a tezlanish emas dedim tezlanish bo'lishi uchun mana x teng mana shuni kelinglar mana boshqacha harf bilan belgilik bo'lmasa hozir chalkashaziladi s dedim a o'rniga s dedim prosta tak chalkashmasliklaringiz uchun demak x teng a t kvadrat taqsim 2 bo'lishi kerak edi o'zi aslida to'g'rimi ikkalasini tenglaymiz a nimaga tengligini ya'ni tezlanish nimaga tengligini topamiz tezlanish s t kvadrat teng a t kvadrat taqsim 2. bitta kvadratlar ketdi a degani ikkita s chiqib qoldi ani o'rniga ikki s qo'yaman demak ikki m s bo'lib qoladimi s ni o'rniga boya aytganday mana a ni qo'yib uboraversizlaro'z ya'ni bu a bu tezlanish emas bu ozod xat bu tushunarlimi bo'ldi tamom ya'ni a degani просто harf harf bo'lyapti bu yerda endi balkim tushunmasliklaringiz mumkin Uh, hosiladan ketib ishlasangizar işte, ham bo'ladi hosila tushunsangizlar xdan ikki marta vaqt bo'yicha hosil olsangizlar tezlanishni beradi tezlanishlarigiz ikki aga tengligi kelib chiqadi o'zi mana a deganimiz ikki aga teng a bu prostо так harf mana u a tezlanish tushunarlimi bo'ldi keyin maga qo'yasiz a ni o'rniga ikki a qo'ysangiz mana shunaqa kelib chiqadi ha mayli endi yigirma to'qqiz mana shu masalani o'zi xato berishgan xafa bo'lmaymiz yigirma to'qqiz demak m teng uch kilogram massali jism erkin tushib kelyapti unga qanday gorizontal kuch ta'sir etilsa tezlanishi bir yuz yigirma besh metr taqsim sekund kvadrat bo'lib ketadi deyaptida qanday gorizontal kuch qo'yilsa deyapti mana tushayotgundi erkin pastga qanaqa kuch bor mg degan kuch bor endi uni gorizontal yo'nalishda qanday f kuch bilan ursam qanday f kuch bilan ursam u endi natijaviy tezlanishi mana bu yo'nalishda işte, bo'ladiku mana mana shu yo'nalishda işte, qandaydir kuch bilan ta'sir qilib tursa mana shu yo'nalishda işte, boyagi m massali jism a tezlanishi bilan harakat qilishni boshlaydi mana shu a shu endi f kvadrat plyus m j ning kvadrati teng m a ning kvadrati bo'lishi kerak bo'ldimi mana mana shundan fni topish kerak f degani ildiz m

masala sharti xato yoki bo'lmasam javoblarda xatolik bor shart xato emas lekin javobi yo'qda to'g'ri javobi ho'p doskani o'chiramiz keyingisiga o'tamiz ho'p keyingisiga o'tamiz o'ttizinchi masala o'ttizda nima bo'lyapti ho'p o'ttiz massasi uch kilogram bo'lgan jism havoda a teng to'qqiz metr taqsim sekund kvadrat tezlanish bilan tushyapti dey deyapti havoning qarshilik kuchini toping deyapti mana qandaydir jism pastga tushyapti a tezlanish bilan pastga qanday kuch bor mj degan kuch bor orqaga f ya'ni havoning qarshilik kuchi bor va natijada pastga harakat pastga tezlanish bilan tushyapti a degan tezlanish bilan demak natijaviy kuch m massa a tezlanish beradi newtonning ikkinchi qonuni bo'yicha natijaviy kuch nima mg minus f nimaga aynan mg dan mjdan fnierdi efdan m jni emas chunki tezlanish yo'nalishi bu yoqqa yo'nalgan demak bu kuch bundan katta degan. teng ea ana f ni topsak f teng buyoqqo' m j minus a bo'lib qolar ekan mana m uch j da aylanversak bir bo'ldi uch neuton ekan tushunarlimi tamom Kengiz 31. 31. havoda tushayotgan uch kilogramm massali jismga yigirma yetti neuton qarshilik kuchi ta'sir etmoqda m teng uch kilogram massali jismga tushib kelyapti ekan unga qarshilik kuchi ta'sir qilyapti yigirma yetti neuton bo'lgan endi jismning tezlanishini toping a a ni topish kerak f teng e e nimaga unaqa yozyapman mana pastga qarab kuch bor orqaga f kuch bor va tushib kelyapti deyapti a tezlanish bilan ish yana MG'dan f fni erganim m massali jismga tezlanish beradi xuddi mana shu tenglama shu qonuniyat bo'yicha bo'lyapti endi shunda a ni topadigan bo'lsam a teng m j minus f taqsim m bo'lyapti to'g'rimi m j o'ttiz o'ttiz minus yigirma yetti taqsim m uch kilo teng bir metr taqsim sekund kvadrat tezlanish bilan tushyapti ekan endi o'ttiz ikki o'ttiz 2. arqonga 3 kg massali jism bog'langan deydi 3 kg massali jism bog'langan va radiusi er teng nol metr bo'lgan aylana bo'ylab harakatlanmoqda agar b nuqtani b nuqtada uning tezligi b nuqtada uning tezligi endi bu vertikal tekislikda aylantiraman bo'ldi ana shu kerak edi menga. ana svet ham o'chdi kamera fokusini to'g'rilab olib davom qilamiz hop mana bir amallaymiz endi nima qilamiz boshqa tugatib olaylik a hop mana mana qani amallay endi ho'p mana 32 ikkini davom qildiramiz ho'p nima bo'lyapti b nuqtada tezligi 2 bo'lsa o'sha yerdagi og'irlik kuchini toping vo yaxshi darrov yonida <laughs> fokusni o'g'irlaymiz yana yorug'lashtiramiz mana qotiramiz bo'ldina demak xullas <sighs> b nuqtada ikki bo'lsa uning og'irligini toping deyapti o'sha yerdagi og'irligi v teng ikki metr taqsim sekund bo'lsa o'sha b nuqtada uni og'irligi p qarang mana b nuqta qayerda turibdi mana bu yerda turibdi tepada demak bu yerda de, pastga qarab mg kuch bor u yoqqa qarab mv kvadrat taqsim r degan markazdan qochma kuch bor to'g'rimi ana endi nima bo'ladi bu yerda bu kattami bumi albatta bu katta bo'ladi chunki mana unaq qilib vertikal tekislikda ipga bir narsani bog'lab aylantirish uchun unga ta'sir qiluvchi markazdan qochma kuch og'irlik kuchidan katta bo'lmasa bu yerda mana shu yerda u aylanmaydi u pastga tushib ketadi demak uning og'irligi o'sha yerda m v kvadrat taqsim r minus m j bo'ladi tamom M larni qavisdan tashga chiqarsam v kvadrat taqsim r minus m e j kechirasizlar demak m deganim 3 kilo v kvadrat 4 bo'lingan nol butun ikki minus o'n to'rtni nol ikkiga bo'lsam to'rtni ikki bu o'zi aylanmaydiku bu yerda og'aynilar bo'lmadi bu u vertikal tekislikda aylanmaydi bu masalani o'zi ahvoli yaxshi emas to'rtni nol butun ikkiga bo'lsak ye tezliki ikki bo'lsa vertikal tekislikda aylanmaydi u chunki mana mana u manfiiy chiqib yotibdi bo'lmaydi u bu yerda aylanmaydi bu narsa xato u kimdir mana mana bunaqa qilib ishlagan bo'lishi mumkin p teng m j minus v kvadrat taqsim r ma'no bo'yicha xato ketadi bu nima uchun chunki bu vertikal tekislikda aylantirilyapti mana bunaqa qilib aylanishi uchun mana bu markazdan qochma kuch mdan katta bo'lishi kerak birinchida mana shu nuqtaga kelganda bo'lmasa aylanib bunaqasiga yurolmaydi bu yerdan o'ta olmaydi mana shunday kelishi bilan bo yerga tushadi bo'ldi tamom tushunarlimi mana bunaqa ishlanish noto'g'ri bu yerda полный aa berish mumkin bunaqa masalani demak agar to'g'ri hisoblagan bo'lsam ikkini kvadrat to'rt to'g'rimi to'rtni mana bu radiusi nol butun ikki bo'lib turibdi bo'ldi to'rt nol ikki sakkiz uchga ikki olti chiqarib qo'yin voy hozir to'xtab turinglarchi mana kalkulyatorda hisoblaymiz uch kilogramm massali jism agar ha og'irligini o'zini so'rab turibdi ekan yo'g'e yo'q toshni yaxshi hisobladik ho'p mayli nima bo'libyotti bu yerda вообше chalkash chulkash bo'lib ketdiyu to'rt nol ikki bo'lsa to'rt bo'lingan nol butun ikki to'rt nol ikkia bo'lsam yigirma ekanku nima chattalash to'rtni nol 20 bo'lsak yigirma ekan yigirmadan o'ndan yersak ana bu bu yerda man hozir bo'lsam sakkiz chiqadi deb o'tiribman qayerdan keldi bu miyamga bilmgan xullas mana bu o'ttiz neuton ekan to'g'ri ekan masalanu mayli keyingisi 33. uch buni o'chirib yuboraylik 33. demak botiq ko'prikning quyi nuqtasida mana quyi nuqtasida botiq ko'prikning quyi nuqtasida yarim tonnalik, ya'ni m teng 0.5 tonna bu 500 kg degani bo'lgan e, massali mashinaga ta'sir qilayotgan natijagi kuch deyapti natijagi kuch bilasizlar m massali jismga e, aizlanish beradi f natija boyagi nima bu ya'ni markazdan qochma kuchda bu m kvadrat taqsim r ya'ni markazdan o'sha natijaga kuchimiz bizarni ya'ni a tezlanish beryaptiku shu demak bu uch kilonyuton deyapti o'sha yerda mashinaning og'irligini toping deyapti og'irligi p teng bot ko'prikda bilasizlar o'zi mana ko'rinib ham turibdi m pastga undan tashqari mv kvadrat taqsim yer ham m plyus m kvadrat taqsim r bo'ladi besh yuzni mana unga 5000 bo'ladi 5 kN neuton plyus uch kilo neuton jami sakkiz kilo neuton bo'ladi yeah. nyuton mana bunaqa bo'ladia demak doskani o'chiramiz o'zi ikkita masala qoldi hal qilib yuboramiz hozir ana oxirgi ikkita masala demak 34. Hmm. qavar uh, ko'prikning yuqori nuqtasidagi doimiy tezlikdan tezlik bilan o'tayotgan m teng bir tonna ya'ni ming kilo ming kilogram massali mashinaning og'irligi mana og'irligi sakkiz kiloneuton ekan sakkiz ming neutonda ta'sir qilayotgan natijaviy kuch qanday deyapti o'sha natijaviy kuch bilasizlar boya aytgandek m massali jismga a tezlanish beradigan ya'ni, i̇şte yani mana bu endi bu qavar ko'prikdan o'tyapti mana bunaqasiga qayoqqa bo'ladi m pastga ya'ni markazdan qochma kuch paydo bo'ladi ya'ni E, f natija deb qo'yib mana shu ya'ni bu boyagi mb e, kvadrat taqsim yerda tushunarlimi endi o'sha yerda jismning og'irligi mana bunaqa bo'lib turibdi dedi. ya'ni p teng m j minus f natijai bo'ladi bu yerda to'g'rimi endi shu yerdan f natijaini topsak f natija teng m j minus p bo'ladi mana buni mj qilsak 10 kilo neuton bo'ladi to'g'rimi 10 kilo neutondan 8 kilo neutonni ersam 2 kilo neuton natija kuch paydo bo'layotgan ekan keyingisi qavari ko'prikning yuqori nuqtasida massasi voy da Ana <laughs> mayli 35. bu ham bir xil ekan mana bu bilan deyarli pросто так endi mana bu yerga MA deyman bo'ldi ya'ni p teng m j minus m a ana shu ani topish kerak a degani mg minus p taqsim m bo'lib qolar ekan m mg og'irligi 1 tonna massasi 1 tonna bo'lsa jg ga 10 kN bo'ladi 10 kN minus sakkiz kiloneuton bo'lingan bir tonna ya'ni 1 tonna bo'lsa 1 tonna ya'ni bularni ham kN da qo'yapman o'n darajasi uchlar qisqarib ketadi mana yo'qoldi-da xullas bu 2 metr taqsim sekund kvadrat chiqadi tushunarlimi ana bo'lmasam, demak 2021, ming e, yigirma 2020 DTM ni dinamika statistika mavzusi tugadi qaysidir bir masalada tushunmovchilik bo'lsa gruppada bemalol so'rayverasizlar